Barchaga assalomu alaykum. Kanalimizga kelayotgan murojaatlarga qisqacha javob berishga harakat qilamiz. Mana maqola bergan edik. Bola puli haqida, bola pulini ajratilishini o'zgartirish masalasida ko'plab mana muhokamalarga sabab bo'ldi, ko'plab murojaatlar tushyapti. Kommentariyalarda savollar yozilyapti, misol uchun takliflar berilyapti. Endi nima demoqchiman, qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, mana 2013 yilda Vazirlar Mahkamasining 44 sonli qaroriga asosan bola puli ajratilishi belgilangan edi. U nizom talabi bo'yicha o'zini tartib taomillari bor edi, unda so'ralgan hujjatlar bor edi. Ya'ni 44 sonli qarorda o'sha bola puli olishga muhtoj bo'lgan oilani daromadlari, uni tomorqasi, keyin uni oila a'zolarini daromadlari, buvisi, bobosi pensiyalari degan talablar bor edi. Bu 2020 yilga kelib 307 sonli qaror bilan o'sha talablar chiqarib tashlandi. Keyin u talab qilinmaydigan bo'ldi. Ya'ni nima bo'ldi? Afzallik tomoni o'sha mahallani oila a'zosi deganda faqat er-xotin oilasi qaraladigan bo'ldi. Bu xalq uchun yengillik bo'ldi, to'g'ri. Keyin nimaga bu unga o'zgarish kiritildi? Ya'ni o'sha 307 sonli qaror bilan ham ishlaganda o'sha mahalla idoralarida ko'plab guvohi bo'ldikki, o'sha manfaat, korrupsiya pul berish orqali bola puli tayinlash yoki boshqacha aralashuvlar, manfaat ustunligi degan narsalar bo'lurdi. Ana undan keyin 308 sonli qaror. Mana bugungi kunda ko'pchilikka ma'lum, o'sha 308 sonli qarorning 3-chi ilovasi D bandiga asosan talabingiz rad etildi degan SMSlar ko'plarga kelyapti, bizga buni tashab berishyapti. Ko'ryapmiz, haqiqatdan bor shunaqa narsalar. Endi bu yerda to'xtalmoqchi bo'lganim, o'sha 308 sonli qarorning 3-chi ilovasi D bandida so'ralgan narsa bu o'sha bola pul olishga muhtoj bo'lgan oilani ish haqqi, ya'ni ishlaydigan joyi to'g'risida ma'lumotnoma so'ralgan. Endi bilamizki, ko'pchilik oila ishlamaydi. Ishsiz u, ish yo'q unga. Haqiqatda unga ish yo'q. U ishlayman deganda ham uni ish bilan ta'minlab bo'lmaydi, chunki uni yosh bolasi bor. Uni hali bolasi yosh, u ishlash u yoqda tursin, u bolasini tashlab keta olmaydi. Endi qarang, savol tug'iladi. O'sha bolasini tashlab keta olmaydigan oila o'sha ma'lumotnomani olish uchun mehnat birjasiga borish kerakmi? U qanaqa qilib boradi u yerga? U bora olmaydi u yerga u. Unda imkoniyat ham yo'q uning. U yerga uni borishiga imkoniyat bo'lgan paytda u sizga murojaat ham qilib o'tirmasdi u. U bechora imkoniyati yo'qligidan, o'sha bola puliga muhtojligi uchun so'rab o'tiribdi u bola pulini. Lekin bu yerda hozir mana hukumat qarorida mana shu talab, men o'ylayman, bu asossiz narsa bu. Uni so'ramaslik kerak. O'shaning uchun ham men maqolada yozgan edimki, buni biz davlat xizmatiga o'tirsak nima bo'lar ekan? Ya'ni davlat xizmatlariga o'tkazsak nima bo'ladi degan savol tug'iladi. Agar deylik, qarang, bola puli ajratishni davlat xizmatlariga o'tkazadigan bo'lsak, mana bolamizni bog'chaga berish uchun davlat xizmatlariga murojaat qilyapmiz, to'g'rimi? Ana o'sha yerda sizdan hech kim pul olmaydi. Faqat o'sha bola to'g'risida ma'lumot, o'zingiz to'g'risidagi ma'lumotni taqdim qilasiz, u arizangizni rasmiylashtiradi, keyin o'sha bog'chaga joylashtiradi. To'g'ri, bugungi kunda o'sha maktabgacha ta'lim tizimida, bolalar bog'chasida navbat ko'p, o'shaning uchun navbat yetib kelmasdan cho'zilib yurgan holatlar ham bor. Lekin bu boshqacharoq bo'ladi. Ya'ni bu yerda ona bolani tug'ilish guvohnomasi, o'zi haqidagi ma'lumotni taqdim qilsa davlat xizmatlariga, davlat xizmatlari keyin uni arizasini qabul qilib olsa-da, tegishli joylardan kerakli ma'lumotlarni o'zi elektron shaklda olsa bo'ladi uni. Uni oldida kompyuter bor, internetga ulangan. Unda bunga imkoniyat ham bor, salohiyat ham bor. Mahallada bunaqa imkoniyat yo'q. U mahalla idorasida o'tirgan xodim u qayerdan olinishi kerakligini bilmaydi ham. Lekin davlat xizmatlari buni biladi. Nimaga biz shunaqa imkoniyatimiz bor ekan, xalqqa mana shunaqa yengillik yaratmasligimiz kerak? Nima uchun? Chunki bizda bu imkoniyat bor. Mana davlat xizmatlari tashkil qildik. Ularni barcha elektron apparaturalar bilan jihozlab berdik. To'g'rimi? Bor hammasi. Demak, shunaqa ekan, xalqqa endi imkoniyat yaratib berish kerak, sharoit yaratib berish kerak. Endi bola puli masalasida haqiqatdan agar to'xtaladigan bo'lsak, men o'sha hukumatda o'tirgan mana shu qaror yozadiganlarga ham, o'sha qarorlarni keyin ilova hujjatlari, o'sha nizomlarini yozadiganlarga ham bitta masalani aytmoqchi edim. Bola puli ajratishda biz bir narsani yodda tutishimiz kerak. Ya'ni bu bola O'zbekistonning bolasi deb qarashimiz kerak. Bu qo'shnimning bolasi yoki bu birovning bolasi emas. Bu bizning O'zbekistonimizning bolasi deb qarashimiz kerak. Agar biz o'sha bolani O'zbekistonning bolasi deb qarasak, biz unga investitsiya kiritsak,
Ya'ni bola puli ajratishda hech qanaqa to'sqinliksiz, hech bir ma'lumot, boshqa byurokratik to'siqlarni qilmasdan turib unga bola puli ajratsak, ertaga bu bola o'sha davlatga mehr bilan uyg'onadi. Ya'ni bu katta bo'ladi, shu davlatga mehr muhabbat bilan katta bo'ladi bu bola. Bir daraxtni ekyapmiz. Hali biz uni soya berishini, uni biz meva berishini bilmaymiz. Unga biz investitsiya kirityapmiz-ku. Qancha pul sarflayapmiz biz unga? Qayerlardandir olib kelmayapmiz shu daraxtni. Boshqa davlatlardan o'shani qancha расход qilib, bilaman 1000 yevrogacha bitta daraxt bordi. O'sha 1000 yevrogacha bitta daraxtni pulga sotib olib kelyapmiz. Hali biz uni soya berishini ham bilmaymiz. Lekin o'zimizni shu yurtimizda tug'ilgan bolaga bola puli ajratishda biz qanaqangidir talablarni qo'yib o'tiribmiz. O'zi bir narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Alloh subhanahu taolo bolani shu zaminda yaratdimi, uni rizqini ham berib qo'yibdi. Uni faqatgina ayrim mana shunaqa byurokratik to'siqlar bilan cheklash holatlari bo'lishi mumkin. Har kimni rizqi bor. Shuning uchun o'ziga to'q bo'lgan oila, men o'ylaymanki, u bola pulini olmaydi u. U or qiladi. U uyaladi u. Mahallaga chiqmaydi ham, u so'ramaydi ham. Chunki uni daromadi yaxshi, yetarli. Nima qiladi u? Uluvchi o'sha pulni deydi, boshqa bir ijtimoiy himoyaga muhtoj odamga bersin deydi. Haqiqatdan ham mana o'zini tutib olgan yaxshi boy tadbirkorlar ko'ryapmizki, yordam berishyapti. O'sha qiynalgan fuqarolarga, o'sha himoyaga muhtoj bo'lgan aholiga yordam berishyapti. Ko'rdik mana shunaqa narsalar ko'p bo'ldi. Lekin hali ham kech emas, qo'limizdagi narsa, o'shaning uchun hukumatdan iltimos qilar edik. Mana shu bola puli ajratishda shaxsan o'zim huquqshunos sifatida iltimos qilaman. Muammolar ko'p haqiqatdan. Buni Vazirlar Mahkamasi yoki boshqa tashkilotlarga odamlar yozolmaydi, chunki unaqa imkoniyat ularda yo'q. Mana shu bizni Telegram kanal, keyin veb-saytlarimiz orqali savollar yozishlari mumkin. Biz uni ko'rib chiqyapmiz. Qo'limizdan kelganicha baholi qudrat biz unga ko'rib yordam berolsak yordam beryapmiz. Yordam berolmagan joyimizda yuqori tashkilotlarga yetkazyapmiz o'sha narsalarni. Lekin o'ylaymanki, mana shu Vazirlar Mahkamasida yoki boshqa bir vazirliklarda bunaqa imkoniyat yo'q, bu xalqimiz chiqa olmaydi o'sha narsaga. O'shaning uchun men o'shani yetkazish bir huquqshunoslik o'zimni shu xalq fuqarosi o'sha xalqni bir nima dedi, xalqni nomidan gapirish endi menda unaqa vakolat yo'q, lekin shu ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga asoslanib mana shu masalani hukumatga yetkazishga qaror qildim. Shuning uchun iltimos, mana shu bola puli ajratishda ortiqcha talablarni, ortiqcha byurokratik to'siqlarni olib tashlasak yaxshi bo'lardi. Ya'ni bolaga investitsiya misolida qaraylik, ana keyin biz uni samarasini ko'raylik. Nimaga chet ellarda mana bola puli bo'yicha hech qanaqa talab, hech qanaqa bir mana shunaqa sani daromading yoki bir boshqa narsang degan narsalar yo'q, so'ralmayapti. Nimaga? Nimaga ular rivojlanib ketyapti? Rivojlanishi yaxshi. Ular bizdek to'rt fasl ko'rmaydi. Biz O'zbekiston to'rt fasl ko'ramiz. Biz hech narsadan qo'rqmasligimiz kerak. Ya'ni Allohni nazari tushgan O'zbekistonmiz biz. Allohni nazari tushgan O'zbekistonda kambag'al bo'lmasligi kerak. Bu yurtda och odam bo'lmasligi kerak. Bu yurtda qiynalgan odam bo'lmasligi kerak. Buning uchun faqatgina biz to'g'ri nazariyada qarashimiz kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun iltimos qilardim, mana shu masalani alohida e'tiborga olib, alohida nazoratga olib, shu bola puli ajratishdagi ortiqcha to'siqlarni olib tashlashni iltimos qilaman. Rahmat.